Asalayiga biz borar ekamiz. Qizni ham xafa qilib qo'ymagin. Xo'p, aya. Ilyosning fabrikasi yonganida. Nimaga men sizni yaxshi ko'rishimni endi bildim. Yomon ko'rsangiz ham, baribir sizni yaxshi ko'raveraman. Yaxshi ko'raveraman. Assalomu alaykum, ajon. Bu nimasi, a? Vaqtli turib choy qo'ymaysanmi? Voy dod, uyim yonib ketdi-yu, a. Uyquda boshingni ko'tara olmaysan, garang bo'lib yurasan, ko'zing ochilmaydi uyqudan. Yaxshilab tekshir. Ko'nglim nimanidir aniq sezyapti, tushunyapsanmi?